Rahmanir-Rahim. Assalomu alaykum. Hurmatli kanalimiz obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari, chorva mana shunday toza hisori ishqibozlari, obunachilar videoni oxirigacha ko'rib turinglar. Bugun xudo xolasa uzoq kutilgan videolardan chiqarishda davom etamiz. Biz videolarimizni Namangan viloyati, Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'ida xudo xolasa kanalimizda yangi xudo xolasa akamizga yangi partiya sovliqlarni o'ta zo'rlaridan yetib kelgan ekan. Buni oxirigacha ko'rib tursangiz xudo xolasa Hoji aka siz izlagan bo'g'ozlarni zo'rlaridan yetib kelgan ekan. Bularda yeb ichish qanaqa, xudo xolasa bo'g'ozmi bor ma'lumotini Sardorbek akamizdan olib berishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sardor aka zo'msiz? Rahmat, yaxshimisiz? Qo'ylarda olib kelib oldingizmi aka? Yetib keldi xudo xolasa. Xudo xolasa birinchi partiyamizga soni nechta? Bu yerda 19 dona bitta qo'chqor bor, mana Sariq qo'chqor xudo xolasa. Bularda yemoq-ichmog'i hamma yo'g'i yaxshi aka. Ichmog'iga xudo xolasa ishlaydilar, bu bir hafta garantiyani xotirjam berilaveradi. Bir hafta garantiyani berasiz. 10 kundan berilaveradi. Xudo xolasa 10 kunga ham garantiyasini beraverasiz aka. 10 kunga ham garantiya berilaveradi. Bular aka hammasi bo'g'ozmi? Xudo xolasa biz cho'pondan oldik, cho'pon 100% bo'g'oz dedi. Biz obunachilarga 80% bo'g'oz deb sotaveramiz. 80%. Bitta ikkitasi kechroq bo'g'oz bo'lishi mumkin. Kechroq bo'g'oz bo'lishi mumkin. O'shaning hisobiga bir 80% bo'g'oz deb sotiladi. 80% bo'g'oz deb, lekin xudo xolasa qo'ylaringiz zo'r ekan. 100% bo'g'oz, qo'chqor yurgan. Qo'chqor yurgan deb aytdi sizga. Mana xudo xolasa obunachilar ko'raverasizlar. Sovliqlar xudo xolasa zo'r. Xudo xolasa obunachilar olib maza qilib olib o'zim qo'yib olaman degan akalamizga bemalol tavsiyani beramiz. Chunki hozir xudo xolasa mana o'zi bo'g'oz sezoni o'tib boryapti. Lekin mashq qo'ylarni oling, xudo xolasa adashmaymiz. Chunki xudo xolasa yeb ichishi hamma yo'g'i joyida. Lekin mana to'xli so'ragan akalamizga hammasi bir xil, sog'lom, oyog'i bundaqa yo'tal kusali yo'q, xudo xolasa sog'lom qidirib yurgan, qo'y qidirib yurgan akalamizga videoni tashlab qo'ysalar, xudo xolasa Simjun so'ragan akalar. Simjun. Boshliq Boshliq qo'ylar so'ragan akalamizga xudo xolasa tashlab tursalaring, narxini ham xudo xolasa bugun Saydullo obunachilaringiz maza qiladigan kun, chunki birinchi qo'lman arzon olib kelib xudo xolasa kanalimizda chiqib turadilar. Chunki mana shunaqa yaxshi sovliqlar olib kelinsa, bularda aka bo'ybasti nechiga beramiz? Bo'ybastini Saydullo 75 ga olishaveradi. 75 ga olishaveradi. 80 ham bor, ichida 85 ham bor. Lekin xudo xolasa aksariyati quloq-oshi butun aka. Hamma yo'q kelishgan. Hamma yo'q kelishgan, lekin olib mana o'zlaring ko'raverasizlar. Hammasi sog'lom. Olib borib baxt tursalaring 2-3 oyda tug'ib bersa, aka mashq qo'ylarni ko'rib turibsizmi? Mashq qo'ylarni oling, xudo xolasa ichida egizaga chiqib qolsa sizni baxtingiz. Lekin mana hammasi ushatmayapti qo'ylar o'zini. Hammasi chorsiz qo'ylar mana sog'lom akalar, mana uzoqdan olyapmiz. Mana realni bo'layotgan joydan. Bu yerda 19 ta dediga soni. Ha. Bitta qo'chqordan tashqari 18 ta sog'liq bo'g'oz qo'y bor-da. Ha. 18 tasini 17 ta qoladi. Mana kalla boshini ko'ring, ozgina. Sal aligisi bor. Shu qo'ymidi? Shu qo'y. Ha. Mana ozgina kallasi qiyshiqroq. Qiyshiqroq. Tug'ma qiyshiq deydi Ha, buni. tug'ma qiyshiq. Gangirmas lekin xudo Yo'q, xolasa. gangirmas. 17 tasini bir joyga olishsin, mashina bonus qilib beraman. Bonus qilib berasiz xudo xolasa. Bonusga qilib beraman sog'lig'im. Gapingizga javobmi aka? Telefonlardan kelgan hali Gangirmas bu qo'y. Sog'lom. Sog'lom, yeb ichishini ham xotirjam garantiya beraman uni yeb. Mana, jicha kallasi qiyshiqroq ekan lekin. Mana. Buni qiyshiq tug'ilgan dedi cho'pon. Mayli biz tavakkal. Lekin yeb ichar ekan mana. Hamma yo'g'i yaxshi xudo xolasa. Buni boqib bolasini olishaman deysiz, Bemalol, ha. O'zim qo'yib olaman degan akalamizga beriladi. Shu 17 tasini bir joyga oldim deysiz, bitta qo'y bonus. aka narxini qanchadan qilib beramiz bugun? Xudo xolasa biz aka ko'p gapirmaylik, xudo xolasa bir partiya ekan. Bir partiya. Xudo xolasa hammasini olishadi. Qo'chqor ham o'shaning sog'liq narxida ketaveradi. Ketaveradi. Sog'liq qo'chqarni olsa ham bir xil narx, sog'liq bilan qo'shib ketsa ham bir xil narx. Aka narxini nech puldan berasiz endi masalan? Bunaqa Saydullo 5 million 600, 5,5 million, 5 million 400 qilmaymiz. 5 million 200 dan bir joyga olsan, bitta bonus ketdi. 5 million 200 ming so'mdan. O'tib beradigan joyi bormi aka? Hayot sunnatini qilib beraman. Qanchadan o'tib berasiz? Realni o'tib qo'ygan aka. Hammasini bir joyga olishadi.
Xudo xolasa Sardorbek, otangga rahmat. Laykni bosib, hoji akalam ko'rib, laykni bosib, obuna bo'lgan akalaringizga himmatingiz bormi aka? Himmatim bor. Nech puldan o'tib berasiz? Gapiring mana. 100 mingdan o'tib berdim. 5 million 100 dan dastlabkasi mana. 5 million so'mdan berishadi, hammasini Toshkentgacha yetkazib berasiz. Bo'ldi, Saydullo. 5 million so'mdan xudo xolasa obunachilar mana 5 million so'mdan barakasi bo'ldi. O'g'onga ham sotqonga ham barakasini bersin. Hammasini bir joyga olsin, ammo bitta ikkita olaman desa bonus qo'shib ber deyishmasin. Bir joyga olsin, bitta bonus. Hammasini bir joyga olsa bitta bo'ladi. Qo'chqar 18 taga sanashadi, 19 ta qo'yib ketishadi. 19 ta qo'yib ketishadi, ichida bitta qo'chqari ham boradi. Obunachilar o'zingiz mana o'zim zot qolaman degan akalarimiz ham mana qo'chqarni quloq voshi hamma yog'i kelishgan. Mash qo'chqar, mash sog'liqlarni ichida yuraveradi, xudo xolasa. Jicha yem-pem berib, jicha 40 yesa mash qo'ylar. Hammasi o'ta cho'tki bo'ladi. 5 million so'mdan aka 10 ta tanlab olganga nech puldan berasiz? Masalan, endi hamma sharoit har xil aka, kimdirniki bittaga 10 ta tanlab olaman uka deysa nech puldan berasiz? Tanlab olsa 100 mingdan qo'shiladi ustiga, bo'ldi. 10 ta tanlab olishsa, bitta ikkitaga qancha bo'ladi? Bitta ikkitaga ham Bitta ikkitaga ham 5 million 200 dan. 100 dan. 5 million 100 ming so'mdan. O'zingiz chiqarib bersangiz, menisi ham bormi aka? Bor. Nech puldan bo'ladi? 4 million 900 dan bo'ladi o'shanda o'zingiz chiqarib bersangiz. O'zim chiqarib bersam, Saydullo siz obunachilaringizga mayli 4 million 900 dan. 4 million 900 ming so'mdan. Endi chunki 100 ming plyus 100 ming minus bo'ladi-da aka mana. Xudo xolasa obunachilar 5 million so'mdan uyingizga 19 ta qo'y boradi, 18 ta qo'yga xudo xolasa pul sanaysiz. Mana qo'yiladi. Foydalanaman degan akalarimizga ham tavsiyani beraveramiz xudo xolasa. Sardor aka xudo xolasa bugunga shularmi aka? Birinchi partiya xolos. Saydullo Yengil. harakatidamiz hozir. Bugunga 18 Mana hammasi bo'ldi xudo xolasa. Obunachilar keyingi syomkalarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammani chorvasiga omad.